minutga mumkinmi sizni? Mana shu oyoq kiyimni narxini topsangiz, sizga sovg'amiz bor. 300 ming bo'lsa kerak. 300 ming, yo'q, topolmadingiz, lekin yutib olishingiz mumkin. Keyingi safar endi. Assalomu alaykum, opa, bir minutga mumkinmi sizni? Vaqtim yo'q edi. Assalomu alaykum, bir minutga mumkinmi sizni? Taxminan, balkim yutib olishingiz mumkin sovg'a. Xitoydan narsa olyapmiz. O'sha borsa aytib qo'yamiz. Mayli, aytaveringlar, balkim yutib olarsizlar. Taxmin. Yo'q, juda yaqinlashmadilar endi. Mayli, rahmat sizlarga. 350. Yo'q, topolmadingiz. Rosa sovg'a bermoqchi edim sizga, uzoqdan ko'rib kelayotgandim. Yo'q, adashdingiz. Sovg'a bergim keluvdi lekin. Undan qimmat. 110. Yo'q. Xo'p, sizga shans beraman. 200 mingdan 100 mingni orasida. 200 mingdan 150 ming. Jicha yaqinlashdingiz, jicha o'zgartiring, shuni yutib olasiz. 170 ming. Yo'q, bo'lmadingiz. Yana bitta повтор qilaylik, keyin bitta taxmin qiling boshqatdan. 124 ming yoki 125 ming. Topdingiz, молодец. Endi men sizga hozir sovg'a beraman. Sovg'ani olib kelinglar. Mana sizga sovg'a. Rahmat sizga, sog' bo'ling.